Chekka bir qishloqning uyida shom payti yumushlar qizigan. Bir ayol ro'zg'orning ko'yida hovlida tinmasdan izg'igan. Bir o'zi giriftor bariga, sigirlar sog'lar bir pasda. Kirlar ham osilar doriga, tandirda olovi o'chmasdan. Kech payti dasturxon tuzagan, topolmas shunda ham o'rnini. Yetaklab keladi ko'chadan o'yinga to'ymagan o'g'lini. Yarim tun uyqusi qochgandan eriga shivirlar asta u. Kam ko'slar aytilar ro'zg'ordan, o'g'ilga u kerak, qizga bu. Tong otar, shoshilar ishiga. Qadrdon maktabga kelar u, bir sinf o'quvchi qoshiga betashvish odamday kirar u. Qoshida bir sinf bolaning g'ussalar tarqaydi ongidan. Ularga tanitar olamni tonglarning musaffo rangida. Go'daklar mahv bo'lar so'ziga, ovozi ohangday chorlaydi. Bir sinf bolaning ko'ziga bir dunyo hayratni joylaydi. Ilk bor nur tamshangan gullarday murg'aklar titrog'i sezilar. Shu sinf va mitti dillarda dunyoga kelar ilk orzular. Bilimga qonib shu ayoldan, hislarga to'ldirib yurakni, qanotlar yasashib xayoldan kezarlar osmon u falakni. Dars tugar, mana u ko'chadan yana yo'l olmoqda uyiga. Har kungi tashvishlar qaytadan chirmashib oladi o'yiga. Hayoti o'ziday soddadir, garchi o'y tashvishi jon, biroq dunyoda umrlar topmadim shu sodda umrdan buyukroq. Chekka bir qishloqning bag'rida yashaydi xokisor insonim. Bir sinf o'quvchi nazdida o'sha ilk buyuklik timsoli.